Honda Raider mashina aldi. Oldimizga olib kelishdi. Nima masala bo'yicha? Chek masalasi bo'yicha oldimizga olib kelishdi. Mashin yaxshi yurmay qoldi deb oldimizga olib kelishganda biz buni diagnostika qilsak, benzin sistemada muammo borligini aniqladik. Ya'ni benzin yomon benzin sovib qo'yilgan, injektorlar to'lgan. Injektorlar to'lgandan keyin mashin o'zini nito ishlashni boshlab, propusk berib, ikkinchi silindr yaxshi ishlamayapti deb ashibga chiqarib qo'ygan. O'zi bularda 3 silindr bo'ladi. O'zi 3 silindrdan bittasi ishlamay qolgan. Hozir buni o'zini turgan xodida yuvadigan apparatlarimizni ulab qo'yganmiz. Mana turgan xodida mana 4 davlina berib qo'yganmiz. Turgan xodida yuvib beradi. Mana hozir mashinamiz o'zi zavodda turibdi. O'zi tozalab beradi. Agar buni yechadigan bo'lsa, kami mana yetta bir kun vaqtlari ketadi. Bu hozir akamiz hozir ham vaqtlardan yutadilar, ham injektor toza bo'ladi, ham poroshok klapi hammasi biratulasiga atida toza bo'libdi. Xizmatlarimiz agar mabodo yomon benzin solib injektorlaringizda muammo bo'ladigan bo'lsa, cheklaringiz yonib qoladigan bo'lsa, qanaqa mashin bo'lishidan qat'iy nazar qo'limizga o'kisalaring, diagnostikasidan tortib to remontigacha o'zimiz inshaalloh qilib berishga harakat qilamiz.